Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Pixel. Obunachilar, bugungi videomizda biz shuncha tezlikdan bir nima qilamiz. Bugun shu ferma ishlarini qilsak ham bo'laveradi. Unda videorolikni boshladik, bolalar. Bugun uyimizni ham remont qilamiz. Ha, unda videorolikni boshladik. Ha, mana sandiq narsalarni olib, bundan bugun sotib olgandik. Fermaga chiqamiz. Izumrudlarni, xo'p, mayli. 13, 12tasi yetib qoladi hozircha. Вот, tashviqot emas, bundan uchta olibman. Ochdim, dum dum. Bu bizning ferma. O'smabdi hech nima. O'stiramiz. Mana. Сидели земля, biz ham kerak narsalarni. Mana shular bizning ferma, bittasida kartoshka bo'lsa, bittasida bug'doy. Yana bir ferma sotib olamiz yaqinda. Mana, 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 mana. Bularni olaman. Mana, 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 mana. Hozircha yetadi bizga. Suvni suvga qo'ygan. Mana, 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 ichamiz bularni. Mana, mana. Endi esa bug'doyni ham olamiz. Olamiz. Shu muzda, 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 muzda chiqdi. Buni ham olsak. Nima aytyapsan, jiddiy? Nima aytdi? Xo'p, mayli. O'zi. Bu nima? Ha, bo'lsa narsani nimaga topshiramiz? Ha, mana yonda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan, Pixel? Yaxshi, bugun sizga mana bu narsalarni olib keldim. Xo'p, mayli, unda tashla. Xo'p, mana tashlayman. Mana oling. Mana shu yerdan tashlasam bo'ladimi? Ha. Mana tashlayapman. Xo'p. Tashlayveraymi? Ha, dedi bu yana qancha tashlash mumkin? Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. Boshqa tashlayvermayman. Meni olib olib. Ha, unda ketsam bo'ladimi? Yo'q, turibdi, bugun soliq to'laydigan kun. Xo'p, qachon to'laymiz soliqni? Bugun kechqurun kelsam o'tdi. Qishloqning 14-chi bo'ladi. Mana shu meni uyimga soliqlarni hammasi kelib to'lab ketadi, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Unda ketaveraymi? Ha. Ha, men. Ha, bugun nima qilsak bo'ladi? Bugungi videoda yetarli. Bugun uyga boramiz va dam olamiz. Va unda mana stolda o'tirib dam olamiz. Narsalarni qo'yaylik. Mana pulni ham qo'yamiz, buni ham. Mana turamiz, dam olamiz. Va unda uxlaymiz. Mana shu yerda yaqinda sotib oldim va xayr. Jim bo'lishi mumkin. Bu yerda nimadir noto'g'ri ekan, sezgandimi? Bu nima tez sasibdi? Qani o'qib kelaylikchi. Bugun 3 qavatli binoga kel. Kechqurun bo'lsa kerak, kechqurun boramiz, xo'p. Mana tashlaymiz buni. Oh, kechqurun. Tanmas. Yo'q, nega deb o'tiray, aytaman. Xo'p, mayli, unda million deb o'tiram. O'zi mana bu narsa qarab, qayerdan keldi? Ismi nima uzoqqa yozib qoldim. Assalomu alaykum. Alaykum, nima kerak? Mendami? Ha, sendan, Pixel. Bugun mening eshitishimni tadida bugun 3 qavatli binoga bor. Kechqurun deb yozilgan ekan. Men nima qilaman, bo'laymi? Ha. To'xtab tur. Pixel. U McQueen degan bosuvchi. U McQueen kechqurun joyga bo'lma. Xo'pmi? Xo'p, mayli. Ketaveraymi? Ha, ketdim unda. Nima qilamiz bu yerda? Bo'lamizmi, bolalar? Kechqurun. Bilmadim mana. Kechqurun kutaylikchi. Uxlab olamiz unda, kechqurun turamiz. Bola, bu hech qanday uxlolmadingiz. Senda hozir borishga qaror qildik. Masalan, olamiz kerakmi? Mana buni qo'yib buni olamiz. Emas, bu. Mayli, ozgina pul, ovqat. O'zimcha yetadi. Mana shularni kiyamiz. Ключ, bolta, tulki, bu. Bularni olib qo'yamiz va yo'lda tushamiz. Butun biz Pixel uyda bo'lib turamiz. Nima bor ekan? U 3 qavatli uyda. Biz bu qishloqda yashaymiz. Bu 999-qishloq. Bu qishloqda endi o'zimiz uchun uncha narsani tushunmaymiz. Bo'lamizmi? To'xta, birinchi Ipolni yonida borib kelaylik. Ipol uydamicha. Tak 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 tık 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 tık. Ipol uyundamisan? Nima javob bermas, uydan sekin shekilli. Uyni ochib turaylikchi. Ha, uyda emas. Ko'rlamabdi. Oy, Achpal, Ipolni ko'rmadingmi? Salom, Achpal, Ipolni ko'rmadingmi? Salom, Pixel. Yo'q, men Ipolni ko'rmadim. Kecha turgandim, vaziyatda ot ketganda o'rmon tarafda. Borib tur. Xo'p, mayli. Olib turaman, katta chetdan ekan. Katta chetdan bo'lsa mumkin Ipol. Bo'ptimi? Achpal. Ipol qani ekan? Ipol o'ti. O'zi o'tda bor kerak. O'tlardan cho'p ketadi. O'rmon tarafda deganda o'rmon yo'q. Mana Ipol. Ipol do'stim, Ipol. Ipol, Ipol. Yer qochaverma, Ipol. Ipol oy. Salom Ipol, qayerga ketding? Buncha uzoqda ketib qolibsan. Salom, Pixel, salom. Men mana aylanchani chiqqanim nima bo'ldi? Meni xat tashlab ketishibdi. Qachon u yoqda 3 qavatli binoda bo'ldi. U yoqda borsammiz. O'zing bilasan, men ishlarim bo'lolmayman. Xo'p, bo'lmasa o'zing bilasan unda. Har so'ramagan edim, xo'p, o'zim javob berdim. Ketdi unda. Xo'p. Mana men yo'lga chiqdim unda. Mana uyga boramiz. Asta sekinlik bilan tushsam, yo'q, sudan tushgandan yo'ldan borgan yana afzal ko'raman. Achpal, men unga ketdim. Xo'p, mayli. Yaxshi bo'lib kel, do'stim. Xo'p. Ha, borib turaman. Ovqat och bo'ldi. Yedim. Kim bor? Hech kim yo'q shekilli. Xo'p, mayli, bo'ldi, yaxshi. Nima? Nima bu? Yo'lda ham shunaqa va bunaqa. Kun. Yo'q bo'ldi. Men bu yerdan qochaman. Men ketdim bu yerdan. Yo'q, men ketdim. Yo'q. Xo'p, mayli, baribir kiraman. Nima qilsam bo'ldi? Yo'q, yo'qdi. Va mayli, men ketdim. Nima? Hozir bo'laychi. Bo'pti. Yo'q, konik nima, hech ochilmayapti. Ochilmayapti. Mana. Mana, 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 mana. Mana, mana senga. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Ochilmadi shundoq. Tepaga chiqamiz, sekin asta yo'li. Mana yoqda joy bor ekan. O'rtada chiqaylik. Qaysi osonroq? Osonroq gapirish kerak. Look, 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 Manyakni o'ldirdik. Nima? Skelet bor. Yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q. Nima qilaman? Yo'q, yo'q. Men ketdim. Bu qishloqdan iltada yo'q, ketaman. Ilda bo'lsin, qishloqda otamga aytaman va otam bu yerdan bilet olib bersin. Bu ham yoqmagan o'zimga. Yo'q bo'lib ket. Shuni cho'kib ket. Kerak emassan menga. Axlat. Men bu qishloqdan ertaroq ketaman. Masalan, yig'ishtirib boray. Hozir esa uxlayman. Ularni chiqaramiz kiyimlarni. Bitta solamiz. Va uxlaymiz. Uyda tushsam ham ketaman endi. Narsalarni olay. Hozir otam kelyapti ekan. Hamma narsani olib chiqishdi. Ishlarimni kirib bilib menga narsalarni beraman va chiqib ketaman. Tezroq bo'lishim kerak ekan. Meraychi buni sotib oladigan inson topilibdi. Men bu qishloqda yashamayman qaytib. Qishloqdan ketaman. Issiq kiyimlarni kiyib ko'chaga chiqaman. Mana, mana, mana lopatka, o'rta lopatka bor. Mana, o ketdi. Osmondan bo'lsa o'stirib ketadi. Mana, qanaqa qiladi. Bitta bo'ldi ham qiladi. Ha, bo'ldi. Ha, bular o'smabdi hali. Va kartoshka qayerdan chiqdi? Kartoshka yetibdi, bo'ladi deydi. Yetgan deyiladi bu. Mana, mana, mana bitta bo'lsa ham yetdi. O'smay qoldi. Hech kishi yo'q, o'shamni olib ketaveraman. Qishloq qishloqlarda yashamayman. Qasam yashamayman. Yashashni xohlamayman ham. Katta ketdi u boshqa narsalar. Mana. Hozir kartoshka qo'yaveramiz. Biz ketdik. Bu qishloqdan ketamiz. Menga narsalarni topsalar. Tez yurmasam bo'lmaydi ham. Tak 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 tak, men uydamisiz? Ha, chiroyli. Xo'p, mayli, eshikni ochaveraman. Ha. Mana keldi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima bo'ldi? Bu yerga ketmoqchi ekansan? U yerda men bosh soatlarni ko'rdim. Nima? Iltimos, men xabar Ha, men esa hoziroq qishloqdan ketmoqchiman. Ha, o'zing bilasan ko'rindi. Yo'q, bu qishloqda bir kun ham yashay olmayman. Xo'p, o'zing bilasan. Men sizga narsalarni beraman va ketaman. Mana. Yo'q, bitta emas, bu yerdan bo'lishi kerak. Ha. Ha, sotib beraman. Qo'ysam yaxshi bo'lardi ekan. Yo'q, bu qishloqda bir kun ham qololmayman. Bularni ham beraverarman. Ha, bularni o'zi topsam, uyga olib ketamiz. O'zim topganman, masjiddan olib qo'ygandim. Olabildidan so'ng mayli, mana tashladim. Xo'p. Ketdim. Xayr. Uyga boray. Kech kun tushibdi, ertaga olib ketaman. Hammaga. Xayr, obunachilar, sizlar bilan men Pixel bo'ldim.